Hurmatli yurtdoshlar, sizlarning yo'lingizni yanada yaqin qilish maqsadida Humo Trans kompaniyasi Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan Toshkentga, Toshkentdan Rossiyaga Sprinter, Captiva, Orlando hamda Gentra avtomobillari yo'nalishini yo'lga qo'ydi. Endi siz ekraningizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, arzon va qulay narxlarda manzilingizga yetib olishingiz mumkin. Migratsion kartasini yangilash uchun Qozog'iston chegarasiga chiqib kelish taksi xizmatlari ham mavjud. Reyslar har kuni 2 marta amalga oshiriladi. Chegirma bilan borish uchun hoziroq qo'ng'iroq qiling. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Nima uchun quloqning suvi achchiq, ko'zning suvi tuzli, og'izning suvi chuchuk? Alloh taoloning ulug'ligi hamda bandalariga bo'lgan cheksiz mehribonligiga bir qaranga. Quloq suvining achchiq bo'lishligi, ko'z suvining tuzli, og'iz suvining esa chuchuk bo'lishligi hikmati nimada ekan? Alloh taolo quloq suvini achchiq qilib yaratdi. U qo'ng'iz va hasharotlardan saqlashga ko'maklashar ekan. Masalan, agar achchiq bo'lmaganida, shirin uyquda yotgan mahalimizda chumoli yo'q qurt qumursqalarining qulog'imizga kirib ketishi mumkin edi. Tiniq, shaffof ko'zlarimizga qanchadan qancha chang va o'zga zararli narsalar kirishi mumkin. Tuzli suv shu narsalardan asraydigan juda foydali va muhim suyuqlik ekan. Ko'zga biror nima kirsa yoki tushsa, shu zahoti ko'zimizning yoshlanishi aniq. Demak, bu bejizga emas. Og'iz suvi chuchuk bo'lgani bois, har qanday ta'mni ajrata olish qobiliyatiga ega. Agar og'izning suvi achchiq yoki tuzli bo'lganida edi, masalan, shirin narsalarning ta'mini bila olmas edi. Alloh taolo barcha g'oyibni biluvchi, bandalariga mehribon, har bir narsaga qodir, qudratli va hikmatli Robbimizdir.